Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Uzbek ekansiz-ku. Rahmat, Jafar aka. Agar men siz bilan o'ynamayman degan aka. A nimaga? Akishlar bilan o'ynab, ana bilasiz-da, o'rganasiz. Sizga yo'l bo'lsin. Ye, unaqa katta baho bermang. O'zingiz esa umuman kasbmang. Sekin-sekin o'rganasiz. Hozir 20 ta shot qo'ysangiz, bolib 1 marta o'ldirsam zo'rmanda aka. A bir harakat qilib ko'rish kerak-da, aka. Ana bu obshakka snayper deb yozgan ekansiz, men bir kuchliroq snayper bo'lsa kerak deb o'ylab chaqirdim sizni. Yana aksiga olib Uzbek ekansiz, ha? Keyin siz umuman qo'rqmang-da, mana birinchi boshlaganimni qizlardan qolardim. O'ynab ko'ramizmi? Ha, o'ynab ko'ramiz. Mandan zo'r o'ynasangiz kerak, shu allavallar ramkacha hisob, ha? Snaypermi unda yo drabovikmi, qaysisida? Ha, snayper. Snayper, ha? Ya, yaxshi. Aytgan ekan. Ya, gap yo'q ekan. Yo'q, aytdim ki 20 shot qo'ysangiz, bo'lmaydi. Romat o'zimaringki. Ne, bo'lib turadi-da, o'yin bu savod degan. Bir kun siz, bir kun men. Gap yo'q, malades uka, omadingizni bersangiz, ishlaringizni rivojlantirsangiz. Zo'r bo'ldi o'yin, rahmat.